Assalomu alaykum. Kitoblarni o'ziga do'st bilgan qadrli zamondoshlar. Kitob va kelajak eshitirishi yana havo mavjlarida. Dastur taqdimoti bilan studiyada boshlovchi Zulfizar Karimova. Sevgi qachon to'xtaydi? Inson qalbidagi hissiyotlar o'rnini yomon ko'rish egallasa ham, yaxshi ko'rish hali tugamagan bo'ladi va u rashk ko'rinishida, janjallashish ko'rinishida davom etib turadi. Yomon ko'rish va nafratlanish ham aslida yaxshi ko'rish uchun o'zgarishni talab qilishdir. Yomon ko'rgan inson hali ham munosabatni tugallamagan va yaxshi ko'rish uchun yomon ko'rish orqali yo'l qidirayotgan bo'ladi. Qachonki insonda befarqlik paydo bo'lganida, odamlarning bir-birovlari bilan ajrashishlari avval qalb og'riqlarida, so'ng miyadagi fikrlar o'zgarishlarda paydo bo'lishi bilan, undan keyin tananing bir-biridan uzoqlashishi bilan amalga oshiriladi. Er-xotin sifatida nozik qarashlar, mehr bilan kuzatib kutib olishlar yo'qolsa, demak bilingki, siz o'sha insonning qalbidan, fikrlari ichidagi orzulardan quvilgansiz. Nima uchun uning qalbida yashamasangiz ham u siz bilan yashamoqda. Sevgi uchburchagining 3-chi qismida qayd etilgan mas'uliyat bu insonga siz bilan yashash uchun kuch beradi. Oilasiga nisbatan, farzandlariga nisbatan, qachondir chiqargan qarori bo'lmish sizni yaxshi ko'rganligiga nisbatan mas'uliyatni saqlab qolganligi uchun u siz bilan yashayveradi. Faqat mas'uliyatning o'zigina qolgan bo'lsa, xo'sh, muhabbatni yana tiklash mumkinmi deb so'rashingiz aniq. Agar insonning mas'uliyati ko'ngil qolishlari, kutishlariga qarshi borib, bor imkoniyatdan foydalanib sevishga kuch topsa, u yana sizni hurmat yuzasidan yaxshi ko'ra boshlaydi. Bu sevgida zaf, orziqib ketishlar, yuzning qizarib ketib, maftunkor uyalishlar o'rnini vazmin mehr, aqlli tahlil va dono rejalar tashkil etadi. Sevib qolgan inson sevgan kunidan boshlab 1 yil 8 oygacha, uzog'i bilan 3,5 yil sevgi gormonlari ta'sirida yuradi. Sevgining kamayishi, gormonlar miqdorining qonda titrining pasayishi bilan sevgan ko'zi ayblarni, xatoliklarni, kutishlari o'rniga kelgan qalb jarohatlarini paydo qiladi. Shu muddat ichida oila quriladi, farzand tug'iladi. Endi yangi bosqichdagi sevgi, o'zaro hurmat birinchi o'ringa chiqqan sevgi hukmronlik qilishi kerak. Hurmatga asoslangan sevgi hukmronlik qilishi uchun sevib qolgan inson sevgilisida hurmatga loyiq munosabat ko'rishi lozim. Bu talab bajarilmasa, hurmatga asoslangan sevgi paydo bo'lmasdan, uning o'rnini yomon ko'rib qolish va nafrat egallaydi. Yomon ko'rib qolish va nafrat kecha bir-birovini yaxshi ko'rgan insonlarni endi dushmanga aylantiradi. Qadrli muxlislar, bu jumlalarni biz taniqli psixolog va psixoterapevt Zebaniso Ahmedovaning nimaga inson sevib qoladi? Oilada turli muammolar kelib chiqishining asosiy negizi muhabbatni bir umr asrab qolish yo'llari haqida so'zlovchi kitobidan keltirdik. 40 dan ortiq psixologik kitoblarni xalqimizga taqdim etgan Zebaniso Ahmedovaning kitoblari shu vaqtga qadar kitobxonlar tomonidan qizg'in kutib olinmoqda. Albatta, bu kitoblarni chop etilishida nashriyotlarning ham xizmati katta. Keling, yaxshisi bu borada muallif fikrlarini eshitamiz. Spektrum nashriyoti va bu Spektrum nashriyotini boshliqlari Lidiya Usachova, Timofey Tarasov. Bu rus insonlar menga aytishgan. 40-chi yilda bizni boqib olishgan. Bizni qarzimiz bor o'zbek xalqida deganda men ko'zim yosh kelgan. Bular shu maqsadni qo'yishibdi, o'zbek xalqiga kitob yetkazib beraman deb. Men kitob yozishim kerak deb ular bilan hamkorlik qilishni boshlaganman. Hamkorlik bizga 7 yil to'ldi. 40 dan oshiq kitob yozdim. Ular kitobimni nafaqat O'zbekistonga, Tojikistonga, Qirg'izistonga, qo'shni Qozog'istonga chiqarishmoqda. Inson o'zini anglasa va tartibga sola bilsa, muammolarga yechim topish oson bo'ladi. O'zini anglash ilmini o'rganish uchun esa bizga yana kitoblar yordam beradi. Biz suhbatdoshimizdan yana qanday kitob taqdim etish harakatida ekanligi haqida so'raganimizda javob mana bunday bo'ldi. Yana yangi kitob yozyapman. Bu o'zingga ishon deb nomlanadi. O'ziga ishonch bilan o'ziga baho berishda odamlar adashtirib olishadi. Yana pozitiv fikrlar, negativ fikrlar, nima adashtirib olishadi. Aslida pozitiv fikrlar, negativ fikrlar degan atamalar, bu eski atamalar. Yangi atama esa sog'lom fikrlar deyiladi. Ya'ni negativ fikrlayapsan, ani yomon ko'ryapsan. Yo pozitiv fikrlar, qachon pozitiv fikrlaysan? O'g'rini yomon ko'rish hissi ichingga kelib turibdi. Qanaqa qilib o'g'ri haqida pozitiv fikrlash mumkin? Sog'lom fikrlash. Targ'iboti, sog'lom fikrlash, tashviqoti, yangi fikrlash usuli, sog'lom fikrlash usulini yoritib ketganman. Juda ko'pchilik qay bir olimning aytgan fikrlari, yozgan asarlariga qarab, uni o'ziga g'oyibona ustoz deb biladi.
qadrlaydi. O'rni kelganida so'zlardan misollar keltiradi. Isaac Calzeron Adizes janoblar. Bu Amerikaning falsafashunos, biznesmen, psixolog olimi hisoblanadi. Mana qo'limni qarang, bu nima? Xamsa dedilar. Qarang, Amerikadagi bir psixolog xamsa deyapti. Nima bo'ldi xamsaga? Desa, qarg'ish bo'ldi deydi. Mana qarang, agar dedi, mana shu qo'ling mana shunday tursa, bu qarg'ish deydi. Xo'p, qarg'ish duoga aylanish uchun nima qilish kerak desa, shunchidan bitta lider chiqadi deydi. Bittasi bilan gaplashadi, bittasi bilan kelishadi. Bittasini salohiyatini o'rganadi, bittasini ojizligidan xulosa chiqaradi va ularni hammasini jamlaydi va ana shu qarg'ishga mubtalo bir-birini tushunmagan, bir-birinidan hazar qilgan, bir-birlaridan uzoqlashgan insonlar endi jamlanadi. Mana shu kuchda xamsada va o'sha xamsaga jipslashga olib keladigan inson lider. Bu kitoblar dedilar. Men o'sha Amerika olimlarini, Germaniya olimlarini, xususan o'sha Isaac Calzeron Adizes meni ustozim deb hisoblayman. Biznes psixologiyasi bo'yicha juda ko'p kitoblar oylab bo'yicha ham yozganlar va ular Sharq falsafasidan juda ko'p foydalanishgan. Sharqona adaptatsiya deymiz, biz buni gibkis deymiz, moslashuvchanlik deymiz. Sharqdagi moslashuvchanlik ularda kuchi. Biz tarqoqlik yaratdik. Ular esa odob ustunlari bilan bor imkoniyatdan kelib chiqib, baxtli yashashni o'rgana olishdi. Kitoblar. Ular kitobxon qo'liga yetib borgach, albatta munosabatlar ham, taklif mulohazalar ham bo'ladi. Menga qachondir aytishdiki, siz maqsad qo'yishdi kim uchun yozdingiz? O'smir uchun, ona uchun, bir hayotni topolmagan inson uchun yozdim. Aqlli xotin bo'lish qoidalari degan kitobim bor. Kim uchun yozdingiz? Ayollar uchun. Nega qoida qilib qo'ydi? Bizning qoidamiz bor. Ayollarning qoidasi bor. Va erkaklar uchun kitob yozing deydi. Men yoza olmayman dedi. Nimaga? Sharqda ayol erkakka qarab unaqa bo'l degan emas. Men yangi o'zbek sharq ayoli bo'lib erkaklarga qo'limni paxsa qilib, mendek kitob yozdim, o'qib ko'ringlar deya olmadim va oilani boshqarish usullari, oilani boshqarish psixotexnologiyasi degan kitob yozdim xolos. Ammo bir kun emas, bu kun vaqt keldiki, rahbarlar uchun kitob kerak ekan. Ya'ni yelkasida kimga yuklab qo'ygan bo'lsa, yo'q, men erkakman, bu ayol mumkinmas degan narsani voz kechdim va rahbardek fikrlar, nizosiz rahbar degan kitob yozdim. Bu kitob katta tirajda hozir yana premium class deymiz. Hozirgi kitoblarim biznes class deyiladi. Endi biznes class degani arzon va sotib olish imkoniyati juda ham oson yo'llarini qilganmiz. Arzon kitob bo'lish uchun qisqa londa va varog'i kam. Endi kattaroq kitoblar 300-350 varaqli kitoblar chiqyapti. Premium klassda chiqadi, ya'ni muqovalari, uni dizayni, unga ishlatilgan qog'ozlar darajasi kattaroq kitob va biznesmenlar uchun ishchi olish tartibi psixolog sifatida va psixiatr sifatida depressiyadan chiqish uchun, nevrozdan chiqish uchun 30 kun kundalik degan kundaliklar yozishni boshladim. Chet ellarda kitoblar bilan birgalikda kundaliklar, ya'ni kitob kitob yonida kundalik degan tendensiya boshlandi. Bu hali O'zbekiston kirib kelgan yo'q. Masalan, rahbarlarga nizosiz rahbar degan kitob bo'lsa, uning yonida kundaligi, ya'ni kim bilan bugun qanaqa nizo bo'ldi, nizo qanaqa yechildi, buning uchun mana shu kitobda qaysi metodlar, har kuni bitta mavzu shu o'qigan inson tarafidan yoritiladi, hayotiga kirgiziladi va o'zini boshqa inson sifatida xarakterlarga xususiyatlarni shakllantiradigan mana shunaqa kundaliklar yozishni boshladim. Sevgi va xiyonat bu nomdagi kitobning yozilishiga turtki bo'lgan murojaat haqida. Bundan 2 yil oldin meni oldimga bir qiz murojaat qilib, to'yim kuni men sudrga bo'lib qolganman va to'yda meni olib ketishmagan degan murojaat bo'lgan. Ana shu murojaat meni ancha payt qiynadi va Sevgi va xiyonat degan bir kitob yozdim. Bu kitob har Telegram kanal orqali, YouTube, Facebook orqali berib borildi. Shunaqa murojaatlar ko'payib ketdi. Insonlarni mehrga talabi, muruvvatga talabi, ana shu sevgi hissiyotini tushuna olishga talabi juda ham ko'p ekan. Ana shu yerda Sharifa obrazi o'zini boqolingan deb, bu qiz Sharifa boqolingan, mani kitobimda o'sha boqolingan Sharifa obrazi sevgisidan voz kechish etaplari, o'sha sevgidan voz kechilmasa bo'lmaydigan holat bo'ladi, shuni o'zigini qo'lga olish etaplari, yo'q deyish etaplari, qanchalik ichki tuyg'usi, sevgisi, mehri unga jon bag'ishlasa, qaytadan jon topish, qaytadan maqsad qo'yib boshqa oila qurib, boshqa yigitga xo'p deb va har safar sevgisi
esiga tushganda o'zi yashayotgan insonni bilan ko'ziga tik qaray olib, men maqsadimda tik turibman, deyolgan obrazni yarata oldim. Kitob rastalarini aylansak, bugun psixologik kitoblar juda ko'p, lekin ularning orasida g'aliz jumlalar bilan yozilganlarni ham uchratish mumkin. Xo'sh, suhbatdoshimiz kitoblarning tili qanday? U bu borada ustozlar maslahatlariga tayanadimi? Hamma kitoblarim psixologik kitoblar. Oxirgi kitoblarim psixoterapevtik, ya'ni depressiyadan chiqish, nevrozdan chiqish, qo'rquv vahimalardan chiqish. Masalan, uni hamma yozavermaydi, hammaga mumkin emas. Nevroz haqida, qo'rquv haqida, vahima haqida, depressiya bu diagnoz. Bu hamma yozavermaydi, mumkin emas. Suicidal fikrlar, o'ziga jon qasd qilish degan narsalar bo'ladi. Lekin meni diplomim, o'qigan oliygohlarimdan kelib chiqib, men yozdim shuni. Shifokorlik bo'yicha minglab kitob o'qiganman yoki dinimizning tarixi haqida kitob o'qiganman yoki har xil tafsirlarni o'qiganman. Ammo Viktor Gyugoni yoki Rasputinni yoki adabiy kitoblarni juda ko'p o'qimayman. Ammo balkim o'qimaganligim boshqacha tilga sabab bo'lgandir. Qozoqboy Yo'ldoshevni oldilar bordim. Nimaga deydi? Men tanqid qilib bering dedi. Nimaga tanqid so'rayapsan dedi. Men aytdim, Ozod Sharofiddinovni men hurmat qilaman. Nimaga? Agar Ozod Sharofiddinovni tanqidlari bo'lmaganda, nechta shakllangan shoiru, adiblaru, hikoya nafslaru, filetonchilar hozirgidek bo'lmasdi. Shuning uchun men iltimos, tanqid qilib bering dedi. Nima to'g'ri, nima noto'g'ri? Sen tanqid qilib bo'lmaydi dedi. Nimaga desam? Sen umuman yangi tilda, yangi janrda, ya'ni psixologik bilimlaringni endi hikoyachiga olib kiryapsan. Psixologiyadagi bilimmi? O'sha bu insonni sadist ekanligini biz tushunmaymiz. Yoki bu inson mazoxist, ya'ni o'zini ezilganligini ertadan kechgacha o'ylaydigan odamlar bor. Mazoxizm deydi uni. Ke sadizm deymiz. Birovni ezib rohat oladi. Ana shu psixologiyani men bilolmayman. Bu yangi janrdir. Lekin dunyoda bordir, men bilmay qolgandirman. Lekin agar O'zbekistonda shu to'g'rilayotgan bo'lsa, sen hozir shakllantirishing. Sen to'xtashing kerak emas. Odamlar kitob o'qimaydigan sharoitda odamlarga yo'l topayotgan odamsan. Bilasizmi, men ustoz deb sanayman Qozoqboy ekani. Birinchi marta ma'ruzalarini Abdulla Arifovni uchrashuvlarida shu bitta lola qizg'aldoqni ta'sirlagan joy bor ekan. Lola qizg'aldoqda bitta o'sha gulini bitta parchasi uzilib yerga tushishini qanaqa ta'sirlangan jarayonini o'sha yerda tahlil qilib berdilar-da. Metafora deb aytamiz psixologiyada, ya'ni insonni orzu umidlari qanday o'sha uzildi, qanday yerga tushdi. Hamma o'ylaydi, mening orzu umidim yo'qolib ketdi deydi. Lekin o'ylang, o'rib gullaganda necha foiz gulini yo'q qiladi? Inson ham shuncha orzu umidini yo'q qiladi o'zini shakllantirish uchun. Ya'ni shakllanish degan orzu umidlarni qaysilardandir voz kechib, o'rniga maqsad qo'yish degan. Radio unda havola etiladigan dasturlarning afzalliklari. Rosa yaxshi qilib, men saqib eshitardim radioda, radiodinsirovkalar kitobda o'qib berganda xuddi mana shuni ko'rib turgandek his qilardim. Radio auditoriyasi televideniya auditoriyasidan ham ustun turadi. Nega? Televideniyada siz ko'rasizda, sizning miyangizdagi obraz bilan televideniyaga to'g'ri kelmaganda siz konfliktga borasiz. Radio shunaqa narsaki, sizga aytilganda miyangiz o'z salohiyati bilan, o'z iqtidori bilan, o'z ko'nikmalari bilan yaratadi va radioni insonni ongiga ta'sir qilishi ba'zan televideniyadan ham kuchli yuradi. İlk bor qo'liga qalam tutgan paytlar o'sha paytda suhbatdoshimiz nimalar haqida o'ylagan edi? Men kitob yozishni boshlaganimda odamlarga yo'l ko'rsatib qo'yaman. Mani kitobim orqali biror narsaga erishadi deb yozmagan. Birinchi hozir vaqtim o'l bo'lmasin. Hozir mana shu o'qiganimni qisqa yozib yozganman. Va mani yozganimni ichida insonlar Qur'onni topsin, Qur'on jilolansin. O'zi bu narsani o'qiyapti, lekin tagida Qur'on oyatlarini his qilib, o'shani topib, o'sha amallarga qadam qo'ysin degan hech kim aytmagan. Keyinchalik kitoblarim chiqib, bir yil O'zbekistonda barcha viloyatlar kitob do'konlarida paydo bo'lgandan keyin bir kuni Samarqandga Al-Buxoriy ziyoratgohiga borganimda, men adashib yo'l nariyog'iga o'tib ketib qolman va yo'l nariyog'ida Imom G'azzoliy kitoblari, Alisher Navoiy kitoblarini tagida meni kitobim turgan ekan, men yig'ladim. Ularni turgan o'rni, turgan javoni, turgan joylarini bir burchagiga meni ravo ko'ribdi Alloh dedim. Bu menga yana ham ko'p mas'uliyat berdi. Ya'ni insonlarga har taraflama bilim berish kerak. Vaqtini to'g'ri shakllantirish, muhabbat kitob yozgan men bola va time management degan maqsad to'g'ri qo'yish, maqsad qo'yish psixotexnologiyasi. Muammoni yechish degan ilm bor. Muammoni yechish psixotexnologiyasi. Ya'ni mana muammoing bormi yozib chiqasan, muammoning pasporti bo'ladi. Ya'ni muammo kimga tegishli? Avval o'shani topishdan boshlash kerak. Ya'ni muammoni yechish psixotexnologiyasi, kelin va kuyov tanlash san'ati degan kitobim bor. Ya'ni insonlar savollarga javob topa olmaganda
mana shu kitoblar orqali savollarga javob topadi va hayotida to'g'ri qarorlar chiqarishga men emas, ilm sabab bo'ladi. Ilm Allohdan. Biz xizmatkorimiz xolos, Allohni al-adil, adolatli, al-alim, ya'ni ilmli Alloh. Uni xizmatkorimiz xolos. Ya'ni hayotingizni o'zgartirmoqchimisiz? Bitta yo'l ilm kirgizish. Ilm esa kitoblarda. Bitta kitob yozish uchun 400 kitob axtaramiz va undan keyin o'zimizdan kelib chiqib qo'shamiz. Hadis ilmi, Qur'on ilmi asos bo'ladi-da, keyin elakdan o'tkazganini biz kitobga joylaymiz. Shuning uchun kitoblarni o'qishni tavsiya qilaman psixologlarga, oddiy ayollarga, biznesmenlarga. Yaqinda bitta kitobni yakunlash arafasidaman. Rahbardik so'zlar, ya'ni notiqlik san'ati. O'sha notiqlikdagi qiyofa, ohang, qarash, auditoriyani boshqarish, ya'ni psixologiyada. Ma'lumki, ayol kishi uchun kitob yozish, uni xalqqa taqdim etish oson ish emas. Shu sabab muallifdan bu mavzuda ham to'xtalib o'tishlarini so'radik. Menga savol berishadi. Qachon yozasiz? Buncha kitobni qilib yozgansiz. Qachon yozmayman deb so'rayman. Men qachon kitob yozmayman? Men mashinada ketayotganda ham, men ham shu dunyoga qarab, mana shu dunyo odamlariga qarab, nimalar hozir kerak ekan degan savol bilan murojaat qilamanki, meni miyamdagi ilmlarga shuning ichidan biror narsani topib borib yozish. 2 da uyg'onib ketaman kechasi. 2 da 3 yarimgacha kitob yozaman. Mana shu kimdir bilagi og'riydi, kimdir yelkasi og'riydi. Bolalariga non yasagan ayolni mushti og'riydi. Mushtlaydi. Men barmog'im chog'riydi. Bu yoqimli, bu mashaqqatli, ammo o'ylaymanki, hurmatli aziz suhbatdoshim, endi kitobxonga aylaning. Kitob va kelajak degan loyihani juda ham hurmat qildim, chunki kelajakingizga bir nur kirgizadigan kitoblarni sizga aniqlab beradigan ekspert loyiha ekan. Muhtaram muxlislar, tinglaganingiz taniqli psixolog va psixoterapevt Zebunisa Ahmedova fikrlari edi. Shuning bilan kitob va kelajak eshitirishni yakunlaymiz. Eslatib o'taman, eshitirishni jurnalist Rana Muhammedova tayyorladi, boshlovchi Zulfizar Karimova, rejissyor Sherzod Xolmatov, ovoz operatori Dilafruz Davronbekova. E'tiboringiz uchun tashakkur.